Assalomu alaykum. Bugun bir ajoyib video olish niyatidamiz. Так, bu 5 kiloli LG. Bir 15 yil oldin chiqqan model. Bu hozirgi современный ga yaqinrog'i 6 kiloli LG. Baraban turibdi mana. Buni ham baraban turibdi. Mana размер lar. Bunda 32, bunda ham 32. Mana bunaqasiga, masalan, то есть 30. Bu narsa o'lchangan 30. То есть aldashga bu yerda hojat yo'q. Ya'ni kirmoshni olayotganingizda va tabloga mana bu yerga yozilgan kiloga emas, kirmoshnani ichidagi sig'imi, barabaniga ahamiyat beringlar. O'shandan ortig'ini tiqolmaysizlar baribir. Eng zo'ri mana shu narsaga emas, barabanni sig'imiga. Mana oldingi holatlardan kelib chiqadigan bo'lsak, bu 5 kilolik kirmoshna. Bu 6 kilolik kirmoshna. Lekin ikkala holatda baraban bir xil. Baraban bir xil. Shunaqa 5 kilolik kirmoshnalar bor. Hozirgi 7 kilolik kirmoshnani barabanidan katta. Men eski kirmoshnani yangi yaxshi demoqchi emasman. Barabanni sig'imiga qarab kirmoshna sotib olasizlar, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manfaatli bo'lgan bo'lsa videomiz, layk bosib yuboringlar.